Shotutli darmon choy. Qo'shnimiz shotutlardan olamiz. Bularni qarang chiroyliligini. Qo'shnimni yalpisidan ham yulib olamiz. Qo'shnimni olmasi, choy, limon hammasini birin-ketin solamiz. Olmalarni kesamiz, limon solamiz, yalpiz. Shotut choyni solib, qaynab turgan suvimizni quyamiz ustidan. To'lguncha. Oy. Choyimizni ham qo'shib damlaymiz. Qog'ozlari bilan shakar solamiz tabga ko'ra. Hamma xohishiga qarab. Muz. Muzlarimizni ham solamiz. И aralashtirishdan chiqdi. Shakarini aralashtiramiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Оля.